Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, alyumin eshiklarimizni tuzatib boshladik. Alyumin eshiklarimizga kelsak, sifatli vajlarni hozir. Bularni durishini aytib o'taveramiz. Eshik 2 metr 90liklarni 1 250 000 so'mdan qo'yib beryapmiz obunachilar sizlar uchun. Bu Aqua firmamizga kelsak, aynalarimizda bularni kvadrati 700 000 so'mdan ishlab bersak bo'ladi oqini. Bir yana oqmi, bir yana asosiy svet bo'lsa, bularni kvadratini 830 000 so'mdan ishlab bersak bo'ladi obunachilar. Bu yerda bo'lsa Tayfu firmalarimiz bor. Bularni kvadratini 650 dan ishlab beramiz. Ikki yana oq bo'lsa, bir yana oq, bir yana asos svet bo'lsa, bularnikini 750 000 so'mdan ishlab beramiz. Sekkasi ichida bo'ladi ag'a. Aynalarimizni. O'zi Redmi firmalarimiz bor. Redmi firmalarimiz ham Aqua firmadan qalishmaydi. Aqua firmadan shu ikkisi bir esi. Ikkisi ham bir yerda chiqadi. Bir zavodda Redmi va Aqua deb chiqadi. Bularning ham bahosi bir yana ikki yana oq bo'lsa 700 000 so'mdan ishlab beramiz. Bir yana oq, bir yana asos bo'lsa 830 000 so'mdan ishlab beramiz. Aqua bilan farqi yo'q, ikkisinin bahosi bir. Yine ko'rib baho beraverasizlar. Tag'in eshiklarimiz bor, ichki eshiklarimiz. Yine sifatlarini 800 metrga bo'rtma eshik deb aytiladi. Doimo bo'rtmasi bo'ladi. Gruntov ko'rilib turibdi bu eshiklarimizni. Xudo xohlasa ularni ham ko'rsatib bitsa boraveramiz. Bu yana bitgan eshiklarimiz bor. Ularning kvadrati 1 100 000 so'mga ishlab berdik. O'z obunachilar eshik sifatini ko'rib olaverasizlar. Gördüğünüz eshik sifati 100% garantiya eshiklarimiz obunachilar. Bundan eshiklarimiz ham bor. Shu xudo xohlasa dastlabki yetadi xudo xohlasa. Hamma shu dastlabki ustanovkasi ichida ishlab beramiz. Kimga shunday sifatli eshiklar kerak bo'lsa, telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz. Murojaat qilaverasizlar obunachilar. Kelishgan narx kelishamiz. Aytgan baho bitmaydi baribir. Telefonlashasizlar, xudo xohlasa ishlab beraveramiz sizlarga. Sizlar hamma kelishib, niyatib, xudo xohlasa ko'ngingizdagidek aytib, garantiyasi 5 yil davomida servis xizmatlari bor hamma ishini. Shahidlarimiz ishlab turibdi, har doim sizlarning xizmatingizda. Shahidlar. Xudo xohlasa. Kimga shunday sifatli oyna eshiklar kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar, murojaat qilaverasizlar. Yashnabek eshiklarini obuna bo'lib qo'yinglar, unutmanglar. Bir like bosib qo'llab tursangiz, xudo xohlasa har doim shunday sifatli eshiklarni chiqaraveramiz. Nasib bo'lsa.